Yo, barcha saboshidirim. Bunga meslar bilan do'stlar. Qarasam, qani shunchaki survival qilmaganimga ham survival qilmaganimga ham 7 kuncha bo'libdi do'stlar. Shuning uchun ham do'stlar endi men survival video olmoqchiman. Do'stlar endi birinchi o'rinda daraxtlar olamiz. Do'stlar kanalga like bosib qo'yinglar do'stlar. Do'stlar 100 bo'lishimizga 11 qoldi. Agar shu kanalimni kuzatuvchilar barchasi obuna bo'lganda men hozir 3000 tadan ham oshib ketgan bo'lar ekanman. Statistikalar joyiga kirib ko'rdim. Meni juda ham ko'p odam ko'radi. Lekin obuna bo'lishmagan. Buni o'zi qanday tushuntirish mumkin? Kimdir menga mayli do'stlar. E'tibor beramiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsin do'stlar. Iltimos, biz tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. Yoz oxirigacha 200 ta bo'lmoqchi edik. Kimda bor? Maqsad esdan chiqib ketmasin. Yoz oxirigacha 200 ta bo'lish. Yana men seed yozishga qaror qildim chunki qiyin bo'lyapti. Nimaga bilmadim. Bu yerda barcha narsa bizga kerak bo'ladi hali. Do'stlar, aniq bu hardcore ko'rgan bo'lsalaring bizga kirkadan ko'ra aniq foydaliroq bo'lar edi. Ozgina tosh kovlaymiz. Sababi o'zlaring ham tushunib turibsizlar. Va aniq temir golemni o'ldirib, keyin aniq temir kirka yasaymiz va qolgan temirga bo'lsa agar 4 ta temir tushsa qilamiz. Bolta va kirka menga nima kerak hozir? Baribir shu kirka la'natini yasayman hozir baribir. Ikkinchi qo'lni shit turibdi, lekin bu nima? Bu bakmi? Boshqatdan qo'yaylikchi. Men esimga tushdi do'stlar. Qanday qiluvdim-da men? Do'stlar, men bitta narsa qilib qo'ydim. Maplash orqamdagi turibdi-ku, mana bu narsam. Bu yugurganimni qaranglar. Shu narsamga qo'shayotganimni qalqonni nimadirni bosib qo'ydim. Mencha shu sababidan mana shunaqa bo'ldi. Qochdik. Sal qo'rqaman baribir. Bir marta hardcore olaman. Mana shu golemlar deb tugagan. 4-blokda ham nima 4-blokka qo'yish kerak? Savol. Bu adashmasam 5 ataka, yo 6 ataka. Ajoyib. Biz qilamanki, keraklicha temir tushdi. Va bitta temir. Bitta. Yo'q.
temir yetmayapti. Bitta temir. Mayli. Endi buni yasaymiz. Men ahmoq. Daraxt. Juda ham kam choppa. Do'stlar, hozircha video to'xtatib. Buncha blok bizga yaqin orada edi. Bir stakdan oshiq. Bitta temir. Bu bitta temirga nima yasasam bo'ladi? Qaycham yasab bo'lmaydi. La'nat. Ye. Hop. Va mana. Ketdik. Do'stlar, bugungi videoda men o'z asosiy maqsadim bitta shinamgina emas, bo'lgan ozgina yaxshiroq bo'lgan uy qurish. Do'stlar, bugungi maqsadim shu. Shuning ham ozgina daraxt chopamiz yana. Bu hardcore olamda hali men juda ham ko'p video chiqaraman. Video to'xtab turadi. Do'stlar, mana men uxlab oldim. Sababi kechqurun. Do'stlar, mana hamma bloklarni yig'dim. Menda naq 3 stak blok bor. 1 2 3 4. Birincisini qo'yamiz. To'g'ri qilib sakrashni bosib. Yo'q. Sakrashni buni bosish kerak emas. Yugurishni bosib keyin. Ha, bo'ldi. Bo'ldi do'stlar. Mayli do'stlar, oddiy uslubdan qo'ymasin. Do'stlar, quruvchilik san'atimni yangi darajaga olib chiqdim. Qaranglar. Shunaqa paytlarda sharmanda qilmas-edi. Mana qavat bo'ldi. 3 qavatda qurish kerak albatta. Va men shuni bildimki, bloklarimiz yetmas ekan. Yana chopamiz. Video tugadi deb adashib ketdim. Do'stlar, men umuman ovqat pishirishni men endi ishlatmayman. Chunki yangi versiyada qo'shilgan bunaqangi barg yoqilg'ini o'rnini bosadi. Uni to'plash esa juda ham oson. Bu qo'y go'shtiga o'xshamadi lekin. Kerak qilmayman. Mana buni ham sindiramiz. Mana buni ham sindiramiz. Buni nimaga qurdim desang, tashqaridagi meblar o'lishini tomosha qilish uchun. To'g'ri eshitdingiz. Umuman to'g'ri eshitdingiz. Shu uchun men sal qornim qolsin, 2,5 ta ochqol. Bu 2,5 ta to'ydiradi. Boshqa iloj. Cho'chqan emas. Mana bu sigir o'lasin bugun. Uyimiz ana to'la. Hozir ham bir pasdan keyin to'lishi mumkin do'stlar. Yo'q do'stlar, mana bu yoqqa dedi. Nayza bilan hisob qilaman. Usta kiyimi sehrlangan. Tushsin-da. Lekin menga umuman kerak.
qo'lga ko'tarib olgan kamonni o'qi tushdi. Ashuna qilsam bilinmaydi. Faqat nimaga? Eshik yo'q. Salom. Hozirda do'stlar. Men uyimga kirish qanaqa bo'lishini ularga ko'rsatib qo'yaman. Yaramas o'rgimchak. Uyimga kirish shunaqa bo'ladi. Bitta şeyimiz. Do'stlar, hozir eshik qo'yay. Esdan qaytdi. Do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. Kanalga like bosib qo'yinglar do'stlar. U hardcore olamni qismlaridan olaman.